qaynonam birinchi marta menga pul berdilar 8 yil davomida. Buni qaranglar, bu nima? Qaynonamdan pul oldim. Bilganlaringizdek, nech pulligini ko'ramiz hozir. Sababi ham bor, o'zlari qaynonam bir tiyin ortiqcha xarajat qilmaydilar, lekin 8 yil davomida biror marta pul olmaganman. Buni nimaga berdilar? Albatta, men sevimli kelinjonlari uchun deb o'ylasangiz adashasiz. Hayotda kelinjonlari uchun katta pul sarflamaydilar. Qaynonam mayli, umrlar uzoq bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Men uchun katta pul sarflashlari shart emas, baxtimizda sog' bo'lsinlar. Bu Ra'noxon uchun, nabiralari uchun pul berdilar. Chunki Ra'noxon birinchi sinfga chiqdi, katta sinfga. Shuning uchun Koreyada maktabga chiqsa, bog'chada ham farqi yo'q. O'quvchi bolalarga har bir kiygan kiyimini brendli, juda ham yaxshi kiyimlar olib berish kerak. Ayniqsa birinchi marta maktabga chiqqanda. Shuning uchun sumkasini qimmatidan yaxshi brend sumka olib berasan. Mani nomimdan, buvisining nomidan. Katta sinfga chiqqanda ham kattasinikini ham o'zim olib beraman. Sumkasini ham, kiyimini ham deb aytdilar. Shuning uchun rahmat, umrlar uzoq bo'lsin va juda ham xursandman. Koreyada qaynonalar kelini uchun tilla, har xil brilliantlar, katta pullar bayramlarda berishadi. Lekin men boshqa o'zbek qizlarga juda ham havas qilardim. Qaynonalari juda ham zo'r sovg'alar, birgalikda sayohatga chiqardilar. Lekin nimaga meni qaynonam qilmas ekan deb ba'zida 1-2 marta ko'nglimga ham olganman, lekin o'rgandim hozir. Qaynonam shu nabiralarni yaxshi ko'rsalar ham bo'ldi. Meni ham yomon ko'radilar degan fikrim yo'q, lekin baribir mamani ko'ngilda, endi ko'ngil, lekin shunga ham shukr. Xursandman, nabiralari uchun pul ajratibdilar. Albatta, o'rtancha qizimiz ham kattasi maktabga o'tdi, boshqa maktabga, uning uchun ham adilni pul ajratdilar. Maktabini formasi uchun pulni buvijonisi ajratdi, Ra'noxonning sumkasi uchun ham pulni buvijonimiz ajratdilar. Umrlar uzoq bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Rahmat qaynanajonim.